Похуй emasmi senga? Gap, Jekinchan, tinchmi? Nima deb Похуй aldayapsan? emasmi deyman? Nima deb aldayapsan? Seni sikaman Qochib deyapman. yuribsan, qochib yuribsan tog'ing. Sen O'ynasan, qo'toqdan qochamanmi men, долбоёб? Ko'chadan, mana qara, ko'chada yuribman. San kattagingga bekib olgansan, qochyapsan. Hech Ey, qara. Boraman hozir, jinni Jekichan, kulmamanga. Necha marta tashladim senga, qo'toq, lokatsiya. Bilmaman. Necha marta tashladim senga? San manga tashladingmi, shuni ayt manga. Sen hozir bu qo'toq, mana pastdagisi menga tashlamading, Habibga tashlading desa, sen menga tashlamading desang, voy, qanaqa kino qilyapsan senlar, e? Auditoriya просто aldiysan-da, o'zi O, auditoriya. san aytmading-ku bizga. Mana men Toshkentdaman deb aytmading-ku. Men endi bildim. Kecha bildim men. Kecha kech payt bildim sen Jalab. Toshkentdaligingni. A, kecha keldim o'zi Toshkentga. Kecha keldim Jekichan, boshqa. kattagingdan chiqib, Jekichan. Bo'ldi, qayerdasan? Mayli, qachon gaplashamiz? Kel, Hozir kelasanmi? Kel, kel. Ko'ryapsanmi, mana Beruniy. Beruniy shunda to'g'risidaman. O'tingga sikaman Kel, ketib qolsang, kel, Jekichan, kel. Bitta shapaloq beraman, kel. Kel. Senmi? Shapaloq. Voy jalab. E, menga qara, bitta gapimni eshit. Habib, bo'ldi. Boraman. Eshit, menga qara, Habib. Hop, qattaligini aytsan. Ey, Bo'ldi, aytolmaydi bu. 19 Chilonzordamisan? Olgan. Ot qo'tag'i, menga qara, gandon kalla. Senlar kelsang men qochamanmi? Senlar kelsang men qochamanmi? Sen kimsan, menga yanglishlar, e? Qara, qo'tag'imga chiqmaydigan bolasan. Hali kelmagan ham bu. Любой joyga kirib oladi. Man keldim deb qo'yadi Toshkentga. Lokatsiya tashlamayapti. Ya, menga qara, sen gapni eshit. Lokatsiya tashlamayapman. Auditoriyadan so'ragin, bu qatligini aytadi. Mana ke. Auditoriyam ko'tingga sikib qo'yadi seni. O'zingga javob ber, o'zing orqangga o'zing javob ber, Jekichan. Ya. Qo'taq. Menga qara, hop, qachon kelasan? Ko'chadaman mana. Ko'tingga sikay. Qishloqdamisan, ha? Qishloqdamisan hali ham interneting yaxshi ishlamayapti. Ha, qishloqdaman, qishloqdanman. Yaxshi, E, omadiga bo'ldi, bersin, bo'ldi, charchama. bo'ldi, hop. Bugun kechga ko'rishamiz, tayyorlanib kelgin. Soatni ichida kelasan, qo'taq. Soat sen, man ayt, hammani oldiga ayt, soatni ichida kelasan. 7da ko'rishamiz. Men senga lokatsiya tashlayman, kelasan. Kelmasang, o'zing Bo'ldi. bilasan kimligingni. Bo'ldi, san Charchamagin, kelasan sog' Jekichan bo'lgin. joyga. Eshitasan? Jalab. Charchamagin. Любой joyga boraman, sen tasha, faqat menga qara. Bu 5 Beshing bu sikamanmi, 5 долбоёб? mujiklarga tashlanadi bu. Bu 5 mujiklarga tashlanadi. Sen bilasan. Baqa bitta mujik menman, baqa mujik bitta menman. Sen ikkalang mujikman deb hisoblama, долбоёб. Jinni, senga tashlamayapman, 5 Asilxonga tashlayapman. Sen mujik emassan. Asilxon mujikmi? Kechga sen kimligimizni.